Savdolar ham zo'r bo'ldi. Bugun o'tgan galdagidan eng ko'p pul yig'dim. Aka, yana daston qo'ldi. Attraksion? Ha. Sal balandroq gapiraver, ukam. Xo'p, ketdi aka, ketdi, ketdi. Ha, ketdik, to'xta. Voy aka, 20 metr ekan. Bitta odamgami? Ha. Ketdik, zo'r aka, hayda, hayda. Aka, qayting. Och eshikni, ukam. Ketdi, men qaytlaganini men bilaman. Eshikni qalasan. Yangi KFC qoldimi, qolmadimi? yangi Qolmay qoldi, uzr. Ha. Yangi yo'l bor, shuni oldi ekan. Ha. Qayerga ketyapsan, ukam? Sal mana. Sal IQ. Vo, griper bor ekan. Portlama. Ha, portlagan. Ketdik. Mana meni yonimda attraksion. Aniska sanni qayerda to'laymiz aka. Ha, to'xtatchi. Chiq. Mana sanniqa mana. To'xta. Salom, житель, bitta odamga nechi pul? 20 ta изумруд. Hop, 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 mana solyapmiz. 40 ta solamiz. 40 ta bo'ldi. VIP hammasi? Ha, VIP. Basseyn hammi? Ha? Basseynda tushasan, attraksiondanmi? Aka, qaymi? Qani, bitta basseynga kalla tashlaylik. Yo'q, mazza ekan suv ham. Qani, o, VIP ekan, do'stlar. Hop. Faqat ko'mir. Yur endi attraksionni bitta uchaylik. İyi sen. Bitta ol, ko'p olma. Jarimasi bor ekan. Qani, ketdik. Ehtiyot bo'ling. Hop, hop. Qani? Wow! Wow! Uy, u. Aka, men ham chiqdim avval. Aka. Mazza bo'ldi. Men yana uchaman. Mazza, mazza, mazza. Yana bitta. Aka, mazza ekan. Wow! Men ham bitta uchaman. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosinglar. Aka, zo'r ekan ikkinchi birinchisi. Aka, men tushyapman. Bo'ldi, bo'lmasa video ko'payib ketadi. Naqaki, tushdingmi? Oo, aka, mazza. Naqaki. Oldimga kel. Sandiqda solib Naqaki. Biza egizemiz, do'stlar. Nake, oldimga. Hozir. Ay, o'ltirib yuboraman. Nake. Ketyapman. Ha? Xayrlashamiz. Hammaga xayr, do'stlar, sizlar bilan Kamina Bek Minecraft bo'ldi. Kamina, chao.